Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, chorva ishqibozlari. Bugun 29-aprel akalarim, ukalarim. Manzilimiz Andijon viloyati Sharxon tumanidan. Bugungi kunimizga 4 dona buzoq bor. Mana shu 2 dona bilan bugungi kunimizga mana 2 dona yana buzog'imiz qo'shilib qoldi. Xudo xolasa kimgadir ma'qul bo'lsa, pullarini 4 tasini bitta olganga pul o'ta yengil, jo'n bo'ladi puli. Pullar o'ta jo'n bo'ladi. Endi mana ularni aytdik, mana buni yosh oylar 3 oydan o'tgan, 3 oydan o'tgan shved. Mana Golishtenda yosh oylar 4 oylik dedik mana. 2 oyliklarni ko'ryapsizlar, qancha farqi bor. Endi boshqa mol yo'q bo'lsa, oldida kichkina ko'rinadi-da mol mana. Molni ko'ringlar mana. 2 oylik buzoqni ko'ringlar. 2 oydan o'tgan mana Golishten toza qonli. Fermani buzog'i, Golishten, shoqi ham yo'q, to'qol. Yaqqulari o'ta baquvvat. 2 oy plus deb ko'rasan, mana shu bilan mana uni mana. Bu krasniy pyostra akalarim, cho'nli pyostra bor-ku. Shuni krasniy pyostra mana. Qizil bo'ladi-da buniki endi. Rossiyskiy buzoqda. Endi to'rovsini bitta olaman, yukadiganga, xudo xolasa, pullarni aytib qo'yay, keyin sekin ko'rsataveraman. Pullarini 11.600.000 dan bersa akalarim. To'rovsini bitta olaman desa, kami oz-moz bo'ladi, dastlabkasi vodiy bo'ylab. Telefon qilaveringlar. 11.600.000 so'mdan rekord top ketdi akalarim. Mana shvedni o'zini olaman deganga 14 million so'm akalarim. Mana. Shvedni o'zini olaman deganga 14 million. Mana Golishtenni o'zini olaman deganga 12 million so'm akalarim. 12 million so'm. To'rovsini bitta olaman deganga 11.600.000 so'mdan. Hech qayerda yo'q masalan akalarim. Hamma joyga tekshirib ko'ringlar mana. Bu yerda hashaki molni bolasi yo'q. Xudo xolasa. Telefon qilaverasizlar. Bemalol narxlari 11.600.000 so'mdan bo'lsa, vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida. Ikkitasi 2 oylik, ikkitasi 4 oylikdan deylar mana. 2 oylik farqini ko'ringlar. Mana shu buzoqni kecha ko'rsatgan bo'lsam, mana shularniki 1.4, 1.5 deb o'ylari. Endi mana ularniki 90 bo'lsa kerak-da. Shu 90. Ko'rinib turibdi mana. Buzoqchalar. Xudo xolasa, yeb ichishlari hamma yo'q joyida akalar. O'tga kirgan bizda sut yangi buzoqlar yo'q. Akalar, telefon qilinglar, sammiklaringiz. Shvedni ko'ringlarchi. Deganlarim. Zo'radan so'raganlarga mana. Golishten zo'radan so'raganlarga mana pullari ham yengil akalarim. 90 sm atrofida 2 oydan o'tgan bular. 100% o'tga kirgan. Etlari ariqroq ekanlar. O'rta holatda-da, endi sutdan chiqqan buzoqlar ariq bo'ladi, bilasizlar. Lekin yeb ichish ham yo'q joyda mana. Bular ancha katta-da bulardan. Telefon qilaveringlar akalar.